o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun shuningdek birlashgan arab amirliklarining bosh vaziri o'rinbosari prezident ishlari bo'yicha vaziri shayx mansur bin zoid Hayon bilan telefon orqali muloqot qildi o'zbekiston yetakchisi amirliklar tomonini milliy bayram mamlakat tashkil topganining 50 yilligi bilan samimiy qutlab do'st birlashgan arab amirliklari xalqiga farovonlik va ravnaq tilaklarini izhor etdi keng ko'lamli o'zbekiston birlashgan arab amirliklari hamkorligining strategik yo'nalishlarini rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi qo'shma innovatsion loyihalar va moliyaviy texnik ko'mak dasturlarini amalga oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratilib bunda dubaydagi ekspo jahon ko'rgazmasida ham o'zining yorqin ifodasini topgan mamlakatlarimiz salohiyatini hisobga olish lozimligi qayd etildi istiqbolli loyihalarning yangi felini shakllantirish uchun yaqin fursatda hukumatlar delegatsiyalarining ikki tomonlama uchrashuvlarini o'tkazishga kelishib olindi